esa bugun studiyamizga og'ir atletika bo'yicha olimpiada chempioni Ruslan Nuriddinovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Aytingchi, ushbu eng yirik sport kompleksi, mamlakatimizdagi eng yirik sport kompleksi deya e'tirof etilayotgan Humo Arena muz saroyining ochilishi yurtimizda qishki sport turlarining rivojlanishiga qanday ta'sir ko'rsatadi sizningcha? Birinchidan albatta bu yangilanish, anchadan beri yo'qotilgan, anchadan beri bir avj olmayotgan, o'z o'rnini egallamayotgan hokey, muz ustida figurali uchish kabi sport turlarini yangitdan o'zimiz uchun ochish, yangitdan ularni kattaroq bir musobaqalarga chiqarish, chunki anchadan beri bilamizki, qishki olimpiya sport turlari unchalik ham rivojlanmaganda, endi mana umid qilamizki, shu bir yangi bir qadam bu, katta qadam deb o'ylayman. Bilamizki, ko'p odam baribir ham hokeyni xush ko'radi, yaxshi ko'radi. Endi qishki turlar orasida deylikki, bu futbol hisob. O'ylaymanki, kelgusida albatta katta musobaqalar aynan shu chiroyli arenamizda o'tkazilsa, albatta odamlar keladi, ko'radi va bu o'ziga yarasha bir turtki bo'ladi. Bir necha yillar avval sobiq ittifoq davrida O'zbekistonda xokkey ancha rivojlangan, O'zbekistonni shu binokor deb atalgan xokkey jamoasi xalqaro miqyosda juda ko'plab yutuqlarni qo'lga kiritgan edi. Aynan siz yoshligingiz paytiga to'g'ri keladi, balki eshitgandirsiz, balki ko'rgandirsiz. Mana bugungi kunga, hozirga kelib xokkeyga yana bir katta e'tibor berilishi boshlandi O'zbekistonda. Humo Arena misolida ko'rishimiz mumkin. Sizningcha bugungi O'zbekiston xokkey jamoalari yana ana shu darajaga chiqa olishi mumkinmi? Nega yo'q? Nafaqat xokkeyda, butun O'zbekiston sportida o'ylaymanki, birinchidan umid bo'lish kerak. Birinchidan ishonch bo'lish kerak.